SketchUp'ni 1 marta ishlatishimizda dasturga kirish uchun standart chizish shablonini tanlashimiz kerak. Nimani chizmoqchi ekanligimizga qarab chizish shabloni tanlanadi. Shablonlar turli xil bo'ladi. Masalan, arxitektura plani, uyning plani, landshaft plan, oddiy plan, 3D printerda chiqarish plani va hokazolar. Bu shablonlar orqali fon ranglari va o'lchov birliklari, ya'ni millimetr, santimetr, metr, inch kabilar bilan farq qiladi. O'zingizga standart shablonni tanlash uchun siz shablonning eskizi ostidagi yurakchani bosishingiz mumkin. Har safar yangi fayl ochganingizda siz ostiga yurakchani bosgan shablon faol bo'ladi. Siz har bir shablonni o'rganishingiz mumkin, ammo biz bu kursda standart shablon uchun arxitektura millimetr shablonini tanlaymiz. Agar ilgari siz boshqa shablonni tanlagan bo'lsangiz, siz Help yordam menyusiga kirib, Welcome to SketchUp'ni ustiga bosasiz. Va sizga yangi oyna, ya'ni kirish qismidagi shablonlar oynasi ochiladi va o'zingizga kerak bo'lgan shablonni tanlaysiz. Yana bir bor aytib o'taman, biz bu kursimizni o'rganishda arxitektura millimetr o'lchovli shablondan foydalanamiz.